Oxirgi 10 ming so'm pulim qoldi. Haligi kelishingizda tarvuz olib keling, rosa yegim kelyapti. Aa, tarvuz yegilar kelib qoldimi, xotinjon? Bo'ldi. Siz aytasiz, biz yo'q deymizmi? Hozir yuz qilamiz. Obidjon, kelishingda qovun ola kel, bolam, qovun yegim kelyapti. Qovun? Xo'p, bo'ladi. Mana tarvuz, mana qovun. Maza qilib tarvuz qovun yeymiz endi. Maftunkor shirin kulgular kimda bor? Voy bolam, oyoq kiyiming qani? Ha, bumi? Oyoq kiyimim tarvuz qovun sotadigan akaga yoqib qopti. Berib keldim. Ha, o'zi meni oyog'imga katta edi. Зато six ham kuymadi, kabob ham kuymadi. Bang, bang. Это хук, выстрел из шести базук. Bang, bang. Это круг, вижу рядом тысячи рук.